Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana navbatdagi установка jarayonimiz Shavot tumani Qiyat qishlog'ina установка qildik. Rustam og'amizni uyini ko'rib, bir yandan kuzatib boraverasizlar. Bu yeri 6 dona eshik установка qilib berdik. 2 donasi yorma, 4 donasi yakka eshiklarimiz. Endi eshiklarimizdan bir yandan tanishtiramiz, xudo xohlasa. Eshiklarimizni tovarini keladigan bo'lsak, oq, матовый tovar, qirilmaydigan, qirchilmaydigan tovar. Figuralar ham o'yma figura, koronalar ham har doimgidek shu 4 этаж bo'lib ishlandi. Yana zamoklar ham e'tibor berishlaringiz mumkin. Zamoklar ham как положено 5 kilitli original yaxshi zamokdan qo'yib berdik. Mana ko'rib, bir yana kuzatib boraverasizlar. Mana bu anda yarim eshigimiz. Mana chiroyli bo'lib ishlandi eshiklarimiz. Ichini karkaslar ham yaxshi bo'lib to'qildi. Mana orqadan ko'rinishi. Konkretnativ, ajoyib ishlandi. Yana eshiklarimiz aytib yerda turadi. Chotki bo'lib, уровень ishlandi. Yana sifatlashlari. Yabandan ichkari tomondan ko'rsanishi. Uylar ham lekin yaxshi moliya ketdilar lekin. Konkretно. Eshiklarimiz. Figuralarni ham e'tibor beringlar, hurmatli obunachilar. Чисти farsini o'zidan ishlarni, mushlarni e'tibor beringlar, kraska saqilishlarini e'tibor beringlar. Mana ajoyib bo'lib farsi, чисти farsi o'yma figura bo'ldi bu. Ishlanishlari. Rezinkalar ham har doimgidek suqma rezinkadan установка qilib berdik. Qirchilmaydigan tovarlar ham yaxshi tovarlar. Endi eshiklarimizni eng qiziqarli yerini to'xtaladigan bo'lsak, eshiklarimizni narxlari aynan shu fazondagi eshiklarimiz 1 800 000 so'mga установка qilib berdik. Yarim eshiklarimizga keladigan bo'lsak, 2,5 million so'mga установка qilib berdik. Endi eshiklarimizni arzonroq variantlari ham bor. Endi eshik shunga talaba javob beradigan darajada bo'lib ishlandi. Endi ichini karkasida, to'qilishida как положено двойной расход ham shunga loyiq bo'lib ishlandi eshiklarimiz. Endi arzonroq shu figurada bo'ladi. Shu fasonda ishlanadigan bo'lsa, arzonroq varianti bor. 1,5 million, 1 400 000 so'mlik variantlar ham bor. Ular ham shu 0,8lik bo'ladi. Aynan uni farqi, ikkisini farqi navoda deb o'ylashlaringiz mumkin. Aynan ikkisini farqi qo'yiladigan qullobinda, qo'yiladigan zamog'inda, undan tashqari ichini karkasida bo'ladi. Shularni e'tibor berishlaringizni talab qilaman. Ichini karkaslar ham yaxshi bo'lib to'qildi. Как положено shu kami shu 15-20 yil chidab beradi bu eshiklarimiz. Undan ham ziyod chidab beradi endi. Zamon talabi o'zgarmasa. Yana uyni egasi bilan ham. Batafsil ma'lumotlar olasizlar. Rustam aka, nechuk, eshiklar ma'qul geldimi? Ajoyib. Ajoyib. O'xshab gap yo'q eshiklari. Ko'nglingiz o'rnadimi? Заказ beravergan, bexijolat. Yine meni ko'nglim o'rnadimi, men ham hammangni ko'ribman. Rahmat, baraka toping. Ammo lekin gap yo'q, umuman gap yo'q. Eshik ochilib ketganishlarni, uzatishlarni, установка larni o'xshab gap. Заказ beravergan, pulingiz yonmaydi. Gap qisqasi. Ammo omad ishlaringizda. Ular topqanıngiz yaxshi beramiz. Narxlari nechuk bo'ldi? Xaridlaringiz ko'payaversin. Narxlaridan ko'nglingiz to'qmi? Narxlari o'sha kisabot. Kisabot bu Ha. bexijolat. Davom oshirmoq emas, kelishadi u narxda. O'z vaqtida geldimi eshiklar? O'z vaqtida keldi, даже 2 kun burun ham keldi. Aytganman. Rahmat ag'a, rahmat. Hamma Shu xonadonlarda to'yli bo'lsin ag'a, yaxshi kunlarni ochiq paytlab o'tirgaysiz. Kategoriyasi. Uyni ham yaxshi ishlatdilar. Hurmatli obunachilarimiz, videoni shu o'rinda davomini tugatamiz. Kimda kim shuningdek sifatli yaxshi eshiklar kerak bo'ladi bo'lsa, bemalol pastdagi telefon raqamlariga murojaat qilishlaringiz mumkin. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha yaxshilatib, sifatlatib ishlab beramiz, nasib qilsa. Hammangizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Bizani kuzatishda davom eting. Qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, obuna bo'lmaganlar kanalimizga obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rab qolaman. Hammangizga sog' salomat tilayman. Sog' bo'ling.